Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kechasi bilan yaxshi uxlamay, o'ylanib chiqdingiz. A bunaqada yiqilib qolasiz-u. Ko'p siqilavermay. Aziz aka, bir iloji topiladi. Nafisa. 40 million pul shop etib osmondan tushib qolmaydi-ku. O'rtoqlarim bir ortasidan ham yordam chiqmadi. Uchastkamizni sotmasak bo'lmaydi. Unaqa demang. O'g'limiz ikkita bo'lsa, o'zimizga kerak bo'ladi o'sha uchastka. Unda nima qildiysan bo'lmasam? Ana. Aziz. Ertalabdan pul so'rab keldim. Aziz. Hozir. Uydamisan? Aziz. Hozir, hozir. Yo, ochmaysan beshingni. Aziz. Ye. Ke o'rtoq. Bormisan? Kir. Tuzumisan? Rahmat. Yaxshimisan? Pul tayyormi? Pulni olib chiq. Ketaman, shoshib turibman. Muxtor, o'rtoq. Hozir pulim yo'q, kecha kelganingni ham aytdim-ku. Bir ikki hafta muhlat bergin. Qaytaraman pulingni. Qochib ketayotgan joyim yo'q-u. Uyimni bilasan mana, uyimgacha kirib kelyapsan. Sen bola rosa gapni aylantirasan-da. Qara, muhlat bitganiga mana 3 kun bo'ldi. Aslida 3 kun oldin qarzingni berishing kerak edi, shundaymi? Ha, endi pulni olib chiq. Bo'l. Hozir aytdim-ku, pul yo'q deb baraka topkur. Bo'lmasa qayerdan olib chiqaman? Menga qara, sen bolada insof bormi o'zi? Qanaqa belavs, subutsiz odamsan, ha? Qachongacha yolg'onlaringga aldanib, uyingga kelaveraman ahmoqqa o'xshab? Ha? Sal o'zingni bos. O'zimni bosmasam nima bo'ladi? Ha, beraman pulingni. Sen atiga bir hafta sabr qil. Menga qara. Qaytaraman o'sha 40 million pulingni. Yetar, shuncha bahonang. Bilmayman, bugunoq pulni topasan. Kerak bo'lsa mana shu uylaringni sotasanmi? Garovga qo'yasanmi, menga qizig'i yo'q. Bugunoq pulni topasan. Men ertaga tirab yana kelaman oldinga. Tushundingmi? Top bugun pulni. Jang demasa o'zingni ketasan. Ertaga kelaman pulni topib qo'y. Odamda ham ozroq insof bo'lish kerak-da. Hozirgi odamlarga qo'l bilan berib, oyoq bilan olasan. Dadasi, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dadasi. Akangizning yonlariga borib ko'ring, yordam berarlar. Bu haqda gaplashgandik-ku. Xuddi o'zingni bilmaydigandek gapirasan. Agar akam menga pul bersa, keyin kenayim boshida yong'oq chaqadi. Akam ikkimizni urushtirib qo'yishi ham hech gap emas. Ajja unchaliki bormas. Har holda akangiz-ku. Shunday og'ir damda ukasi uchun xotiniga sal qattiqroq turar. Mayli. Akamni yoniga bir bor ko'ray-chi. Shunaqa qiling. Biror narsa yegani berasanmi? Hozir. Oltinbek yaxshimisan? Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamasiz, yaxshi ishlayapsizlarmi? Yaxshi, keling. Charchab qolmadinglarmi? Assalomu alaykum, aziz aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Savdolaringiz yaxshimi? Savdo yaxshi bo'lyaptimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Odam ko'p ekan, tashqariga chiqib ikki og'iz gaplashaylik. Chiqib olinglar, yigitlar. Xo'p, Rasul aka ham shu yerdalarmi? Rasul aka ham do'konga kam kelyaptilar. Xo'p. Bozorning yaxshiroq joyidan yana bir joy topganlar. Yaxshi. Bu yerni to'liq o'zimga topshirib qo'yganlar. Ha. Yaxshi-ku. Do'konga deyarli kelmayaptilar. Xo'p. Agar juda ham zarur gapingiz bo'lsa, uyga o'ting. Ha. Soat ham 12 ga yaqinlashib qoldi. Tushlikni uyda qiladilar-ku. To'g'ri. Rahmat. Savdoingiz bo'lsin. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Oye? Keneye? Ona canım, assalamu aleyküm. Assalam bolam, keldim. Zumsuz, mihribanım, zumsuz. Sağolun, yaxşı mı? Sağolun, yaxşı mı? Rahmat, rahmat. Hani yukarıya çık, otur ol bana. İlahi amin. Tinchli xotirjamlik bo'lsin. Hammelani omadilarni bersin. Alloh akbar. Yaxshi keldingmi bola? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Bolalaring yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Rahmat. Xudoga shukr. Omonmisiz? Charchab qolmayapsizmi? Nevaralar baqirtirmayaptimi? Ha, yo'q. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsiz? Yaxshimisiz, Kenay? Yaxshi yuribsizmi? Nafisaxon yaxshilami? Xudoga shukr. Kenayning chiroyligini norin qilgan edi. Ha. Qorniga ham ochib ketgandir. Mayli. Olib keling. Xo'p bo'ladi, oyijon. Choyni ham yangilab kelaman. Kenay? Akam uydamilar? Aka hozir kelib qoladi. Nima qilasiz akangizni? Maslahatlashayotgan ishim bor edi. Kelib qoladilar hozir. Xo'p. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Rahmat. Sog'lig'ingiz. Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Hech qatingiz og'rimayaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Nevaralar xafa qilmayaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi. Oye, muborak. Dadasi, to'xting. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Ha, biroz charchadim. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima kayfiyating yo'q? Ichkarida ukis kelgan. Sizda gapi bormish. Tunov kuni ovsinim bilan gaplashgandim. Biroz qiynalib qoldik degandi. O'zim ham ana mana demay pul so'rab kelsa kerak deb o'ylagandim. Dadasi, qarz so'rasa darrov berib yubormang, xo'p? Shoshma. Birinchi ko'rishay, gaplashib ko'ray, balkim boshqa masalada kelgandir. Ey, ishi yurishgan paytida xabar olib kelarmidi? Aniq boshiga ish tushib, pul so'rab kelgan. Agar pul so'ramasa, muborak ismimni boshqa qo'yaman. Mayli, qo'yaver. Asabiylashma. Oldin bir gaplashib ko'raychi. O'zi yaqinda bir yangi do'kon ochmoqchi edim. Unga beradigan ortiqcha pulim yo'q. Bo'pti, yur. Darvoza nega ochiq desam shunga ekanda. Yur. Ha. Bunda kelsin. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Ana akang keldi. Yaxshimisan? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Ana aytdim-ku, akang ham keldi. Ha, onam o'tiribsizmi? Ha, rahmat. O'zingiz ishlaring yaxshimi? Charchamay keldingmi? Rahmat. Qani ona? Iloho amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lib, hammalarga omadlarni bersin, bolalarim. Yaxshi keldingmi, bolam? Rahmat ona. Keldim. Sen yaxshi misan, bolalaring yaxshimi? Kelin tuzingmi? Xudoga shukr. O'zingiz tinchmisiz? Rahmat. Aka shu desangiz,
Siz bilan bir maslahatlashadigan ish bor edi. Xoli alohida gaplashib olsak degan. Oldin ovqatlanib olaylik. Keyin bir fursatcha gaplashib olasizlar. Xo'p. Mayli. Oyim to'g'ri aytdilar. Ovqatlanib olaylik, keyin qancha bo'lsa gaplashamiz. Ovqatingizni suzgin. Xo'p bo'ladi, hozir. Ishlari yaxshi, yaxshi ketdi. Yaxshi. Mayli. Kelasiz, o'tir. Xo'sh, nima gaping bor edi? Aka, ishlarim ozgina orqaga ketib, qarzga botib qoldim. Bir odamga 40 million so'm pul berishim kerak edi. Kelishilgan muddat tugaganiga 3 kun bo'ldi. 3 kundan beri uyimga kelib, har kuni pulini so'raydi. To'g'risi, hozir u odamga pul bera olmayman. Buni eshitib, u odamni ham borgan sari jahli chiqib tajanglashib boryapti. Bu kechda ertindan janjal ko'taradigan uyimi tagida. O'shanga sizdan iltimos shu bir oyga qarz berib turing. Uyimi tinchlik buzilmasin deyapman-da. Siz o'zimning akamsiz, tushunasiz. Bir oy kuta olasiz. Yana go'yga albatta qaytarib beraman. Yana go'yga pul keladigan joyi bor. Aziz, ukam, bilsang, bozorda bir yaxshi do'kon chiqyapti. Ozroq to'plab qo'ygan pulim bor. 3 kundan beri shu do'konni o'zimni nomimga rasmiylashtirish uchun yugurib yuribman. Sayt aytgandi, qulluq bo'lsin aka. Qulluq, qulluq. Endi og'zaki kelishib o'lganmiz. Hujjatlarni shu notariusga borib tasdiqlab olsak bo'ldi. Keyin pulini to'lashim kerak. Lekin ukamsan. So'rab kelsan seni bo'sh qo'l bilan qaytarib yubora olmayman. Bir do'stimdan senga bir oyga qarz olib berishim mumkin. Lekin bir oyga xolos. O'zing qaytara olasanmi bu pullarni? Agar qaytarib bera olmasang, juda o'jarda u. Uyga kelib, janjal qilishdan ham toymaydi. Bilasan-u oyimlarni. Bunaqa narsalarni ko'tara olmaydilar. Jiyanlaring ham to'polon qilsa, jahllar chiqadi. Endi kimdir qarzingni ber deb uyinga janjal qilib kelib tursa, oyim ham siqilib qoladilar-da. To'g'ri. To'g'ri. Noto'g'ri tushunma faqat. Yo'q, yo'q, noto'g'ri tushunmayapman aka. Bu yoqdan xavotir olmang. Bir oy ichida albatta to'g'rilab beraman. Agar pul topa olmasam, bo'sh uchastkam bor-ku. O'shani sotib bo'lsa ham pulingizni olib kelib beraman. O'zi kelinizning Nafisa bilan o'sha uchastkani sotsakmi-kan deb rosa o'ylandik. Lekin bilasiz-ku aka, ikkita o'g'lim bor. Ularni ham o'ylashim kerak. Bitta o'g'lim o'zim bilan qoladigan bo'lsa, ikkinchisiga o'sha bo'sh uchastkaga uy solib chiqaramanmi degan niyatim bor edi. Keyin o'ylab, sizni oldiga kelishga qaror qildim aka. Ayrim do'stlarim bilan ham gaplashib ko'rdim. Lekin to'g'risi ular ham o'zlarini muammosi bilan band. Ha, hammani o'ziga yarasha muammolari bor. Shunday. Yonimga kelganing yaxshi bo'ldi. Uchastkani sota ko'rma. Keyin bunaqa yerlarni topa olmaysan. Tushundim. Ha. Tushundim seni, ha. Ertaga senga pul olib boraman. Rahmat aka. Yordam berishingizni bilardim. Endi aka-uka shunaqa payt bir-biriga yordam bermasa, albatta. Qachon yordam beradi? Ko'nglingni to'q qil. Qani, yur. Oyimni oldiga kiramizmi? Ha. Thank you.
Lekin bersam o'zim qiynalib qolaman. O'rtog'imdan olaman dedim-ku. Ukam-ku, qaytarib bersa kerak, qaytarib. Mayli. Bera qolay. Ko. Barbir ukangizga pul bermoqchimisiz? Oilalik kap-katta erkak bo'lsa, o'z aravasini o'zi tortsa bo'lmaydimi? Aka, yordam bering deb multillab o'tirmasdan. Mubor. Men azga senga beradigan pulim yo'q deb aytdim. Agar topib bersam ham o'rtog'imdan qarz so'rab berishim mumkin dedim. Sen ham oyimga hech narsa demagin, xo'pmi? Agar so'rab qolsalar, ha, o'g'lingiz o'rtog'idan qarz olib berdi deb aytgan. Ha, baribir bir oydan keyin qaytaradi. Qaytarmaganiga qo'ymayman. Yaxshi. Aqlingiz ishlab qoptimi? Ya. Bu nima deganing? Nima, shu paytgacha aqlimni ishlatmasdan ish tutganmidim? Yaxshi. Ovqat tayyor, chiqarsiz. Yaxshi, yaxshi. Hozir chiqaman. xotin, xotin. Bu sochlar. joning sog' bo'lsin. menga bunaqa o'yinlaring o'tmaydi, tushundingmi? Pulni qayerdan topasan bilmayman. Qarzingni qaytar. Hop, pulimni olmagunimcha. Bugun uyingdan ketish yo'q. Hop, hop. Shundaymi gapirman? Bor, pulni olib kel. Sen uyingga borib tur, akam pulni olib kelaman degan. Qara, bahona qilma. Men hech kimni kutmayman. Bor, pulni olib kel. O'zingni bos. Nima, men senga ahmoqmanmi? Har kuni uyingga qatnayman. Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu kishi akam bo'ladilar. Ha. O'zi vaqtida kelinman shekilli, ha? Pulni shu odamga berish kerakmi? Ha, shunga. Ma, o'zing ber. Bu? Sanavol. Mana bu boshqa gap. Ha, sanavolamizda. Endi yerdan topsak ham sanavol deyishganda. Hech shukr qil. Yaxshi ham shunaqa mart akang bor ekan. To'g'ri. Bo'ldi. Mayli. Aka rahmat. Mayli. Sog' bo'linglar. Rahmat senga ham shuncha kutganingga. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Aka, ming marta rahmat sizga. Rosa vaqtida keldingizda. Qani, uyga kiramiz. Yuring, shoshmaysiz. Men shoshib turibman. O'zi bunaqa sharoitingni bilganimda kecha olib kelgan bo'lardim. Yo'q, qo'ying. Ketdik-ku, bo'ldi. Uyga kiraylik? Yo, yo, aziz, gapimni eshit. Bu pullarni men do'stimdan olganman. Bir oyga deb oldim. Xo'p, shuning uchun bundan buyog'iga tezroq harakatingni qil. Bo'ldi aka, xavotir olmang. Xudo xohlasa, bir oy ichida aniq to'g'rilab beraman. Agar ishim o'xshamay qolsa, uchastkani sotib beraman. O'xshamay qolsa. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim seni. Menga qara, faqat do'stimdan oldida belavz bo'lib qolmayin-a. Xudo xohlasa. Xo'p. Mayli, sog' bo'l. Omadingni bersin. Kirsiz bo'lar. Yo, rahmat. Uydagilarga salom ayting. Oyimga salom ayting. Xo'p, xo'p. O'zingga ham bor uyga. Onasi? Onasi? Qani ilohimin. Tinchlik xotirjamligini bersin. Allohu akbar. Allohu akbar. Yaxshi keldingizmi? Men hozir osh damlayman. Yo'q, kelin, shoshmang. Men shoshib turibman. Ovora bo'lmang.
Men Azizda gapim bor. A bir qoshiq yeb ketardingiz. Rahmat. Keyingi safar. Onasi, bolalarga qarab tur. Xo'p bo'ladi. Aziz. O'tgan hafta 10 million olib borganding. Olib borgan zakotingga pulni egasiga qaytarib berganman. Aytgan bir oy muddat ham o'tib bo'ldi. Do'stim pulini so'rayapti. Qolgan pullarni ham bersang deb bir ro'vga yoningga kirgan edim. Hozir gapga boraman. Do'stim meni ko'rboq darhol pulini so'raydi. Shu bahonada shu qarzdan qutulib qo'ya qolaylik. Aka, to'g'risi ming bor uzr. Hozir pulim yo'qdi. Do'stingiz yana biror hafta kutib tura olmaydimi? Bu nima deganing, aziz? Axir lafz qilganding. O'zim beray desam, yangi do'kon ochganim uchun ortiqcha pulim yo'q. Meni do'stim oldida unaqa beburd qilmagin. Qiynalgan paytingda ikkilanmasdan qarz olib senga berdim. To'g'rimi? Endi qarzni qaytarish kerak. Bilaman aka. Lekin hech ham shu kerakli pulni topolmayapman-da. O'sha obor bergan 10 millionni ham qo'limga tekkan zahoti to'g'ri obor berdim. Aziz, bu gapingni gapirma. Unaqa qiladigan bo'lsang sen do'stim bilan meni teskari qilib qo'yasan. Agar pulni kelishilgan muddatda qaytarib bermasam, o'tgan safar bo'sh uchastkam bor, o'shani sotaman deganding. Esingda bormi? Endi bir ilojini qilmasang bo'lmaydi, uka. Xo'p aka. Ertaga uchastkani sotuvga qo'yaman. Imkon qadar tezroq sotib, qolgan pulni ham yetkazib beraman. Faqat iltimos, mendan xafa bo'lmang. Bir de katta işini başlayıp koyacağım ben. Katta daromad kelish kerak. Şunu kutup kunim o'tib qoldi da. Şu do'stingizni yana ozroq kutishga ko'ndiring iltimos. Ayting, tushuntiring, yana ozroq kutsin. Aziz, juda qiziq gapirasan ha. Nega sendan xafa bo'laman? Sen meni jigarimsan-ku. Do'stim bilan hozir ko'rishamiz. Gaplashaman. Yana ozroq kutishini undan so'rayman. Faqat sen ham tezlashtirgin. Xo'p? Albatta. Tezlashtiraman aka. Ertagayoq uchastkani sotuvga qo'yaman. Yaxshi, bo'pti unda men boray. Shoshmang, ovqat yeb ketsangiz bo'lardi. Yo'q. Keyingi safar. Sog' bo'ling. Alloh akbar. Choy qo'y bitta. Mana Nafisa. Bosh ber ko'chaning oxiriga ham yetib keldik. Endi ham uchastkani sotmasak bo'lmaydi. Akangiz hech ham qiynalib qolganlari yo'q-ku? Ikkinchi do'konni ham ochib oldi. Tagida mashinasi bor. Shu 30 millionni o'zlari yordam qilib tursalar bo'lardi. Xotini bir ikkita qistasa, yugurib kelish shart emasdi. Ahvolimizni ko'rib bilib turibdi-ku. Mayli. Qo'yaver. Nima bo'lganda hamchi? O'sha qarz bizni bo'ynimizda. Kimdan olingan bo'lmasin, uni biz to'lashimiz kerak, onasi. Uchastkani sotamiz.
Bobur, ukam. Sen oldinga bir iltimos bilan kelgandim. Hop, hop. Aytavering, aka, qo'limdan kelsa jonim bilan, bilasiz-ku, aka. Qo'lingdan keladi. Qo'lingdan keladi. Aziz ukamni taniysan. Ha? O'z ukam. Ha, o'zim ukam. Hop. Shunga shu ukam bir oyga deb mendan qarz olgan edi. Shu vaqtida qaytarib bermadi-da. Keyin borsam, uchastkamni sotib, pulingizni qilib beraman aka, dedi. Endi bu gapga ham ancha vaqt bo'ldi. Endi men ukamga pul berayotganimda birovdan shu do'stimdan qarz olib beraman deb aytgandim. Shuning uchun agar senga malol kelmasa, bugun kechqurun bizning uyga borsang. Onamni oldilariga borib, xafa bo'lgandek bo'lib, shu qarzingni so'rasang. Seni ko'rgan onamlar darhol azizga qo'ng'iroq qiladilar. Mayli aka. Lekin bu bilan o'zingizni kesib qiynab qo'ymaysizmi? U har holda aka o'zingizni kes bo'lsa, ha qaytarar bir kun aka. Puli bo'la turib bermay yurmagandir atelab aka. Ukam. Aziz juda bo'shang yigit. Hozir o'zim ham pulga muhtoj bo'lib turibman. Shunaqa qilib ozgina bosim o'tkazib qo'ymasam, qarzini qaytarish haqida umuman parvoyiga keltirgani yo'q. Mayli aka. Aytganingizdek qilamiz. Lekin rosti o'zimga yoqmayapti bu ish. Lekin mayli siz uchun qilamiz. Rahmat. Mayli aka. Bobur, endi menga ruxsat. Sog' bo'ling. Shoga kirardik. Yo'q, yo'q, yo'q. Uyimizga o'tasan, ha? Xudo xohlasa aka. Kutaman. Oyi. Ye. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ke bola. Sog'ligingiz yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Ke o'tir bola. Qani? Ayting. Iloha amin. Tinchlik, xotirjamlik. Alloh haqqi. Aytgansiz. Yaxshimisiz? Rahmat. Bolalaring yaxshimi? Tinchlikmi, oyi? Sal notinch bolam. Ha. Kecha kechasi qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Hop. Sen qo'rqib ketmagin deb ertalab qilib qo'ya qolgan edim. E, nima bo'ldi, ayta qoling. Kecha akayni bitta o'rtog'i kelgan edi. Akang undan juda katta pul qarz olgan ekan. Azginasini beribdi, 30 millionni qolib ketgan ekan. O'shanga ikkala do'sti bundan buyog'iga do'stligi buzilib ketmasin deyman deb bolam. Men sizni tushundim, oyi. O'zim ham aslida bugun shu masalada kelmoqchi edim. Ha. Mana bu yerda o'sha qolgan 30 million pul bor. Voy. Yaxshi bo'pti-da bolam olib kelgani. Akam kelsalar berib qo'ying. Xo'p, xo'p, xo'p. Yana do'stini oldida beburt bo'lib yurmasin. Barakalla, Isbek. Erkak degan mana shunaqa bo'ladi. Rosa vaqtida olib keldingiz. Hozir akangizga telefon qilib aytib qo'yaman. Hostez de ortaklarına abar verirle, hop mu? Maylo'y, şimdi ben bana kalayım. Bir iki de kalabken işlerim var. Otursayım, bolardım ona. Kelemen, oturadken bolu boska kelemen. Maylo, ilahı amin. İlahım, hamişe amatlarını versin bolam. Sen biri bergen bu sen, senge minne versin. Allah'a akber. Ayet kendisi kesin. Yaxshi o'tiring onajon. Mayli, yaxshi bor bola. Men nevaralaringizni olib kelaman, xo'pmi? Xo'p, mayli. Siz yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi borgin bola. Mayli. Kana yaxshi o'tiringlar. Ovqat tayyor bo'layotgan. Yo'q, yo'q, shoshtiribman. Voy bolam.
Oh, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi, dadasi? Ishlaringiz yurishib, yuzingizga tabassum yugurib qoptimi? Albatta, albatta, albatta. Ovqat yemishay deb qoldim. Ha, hozir 10 daqiqada tayyor bo'ladi. Qornim ochib ketdi, tezlat ey, bo'lmasa bilasam, shartta ovqating chekiga surib qo'y. Restorandan buyurtma qilaman. Pishsin. Haligi dadasi. Ovsinim bilan telefonda gaplashgandim. Xo'p. Akizning ishlari orqaga ketib, juda qiynalib qoptilar. Hatto mashinalarni ham sotibdilar. Kamida yana 100 milloncha qarz bo'lib qoptilar. Odamlar uygacha qidirib kelayotganmush. Yo'q, ey. Akiz ko'chaga chiqa olmay uyda o'tirgan ekan. Qanaqasiga? Oxirgi marta borganimda hammasi yaxshi edi-ku. Bir haftaning ichida shunchalar og'ir ahvolga tushib qoldim. Muborak kinoyim batafsil aytmadilar. Xo'p. Juda siqilib o'tirishgan ekan. Men ham ortiqcha savol berib o'tirmadim. To'g'ri qilsan. Bor. Alohida ajratib qo'ygan pul bor-ku. 100 million olib chiqish o'shandan. Bir borib yo'qlab kelay. Xo'p bo'ladi. Men buni qanaqa taqib borsam, g'alati bo'lib qolmaydimi? Kasb shimimni ham tayyorlagin. Siqilmang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qo'ying. Oy, kim bor? Bugun o'tib ketadi. Assalomu alaykum. Ya, kiyasiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Aka. Yaxshimisan, ke? Yaxshimisiz? Qani. Alloh akbar. Nima bo'ldi, aka? Qana qilib bunaqa og'ir ahvolga tushib qoldingiz? Oyim senga biron narsa dedilarmi? Ha. Ochig'i menga aytmaganingizga achchiqlandim, aka. Axir ukangiz bo'lsam, biror qorqol bo'lsa mana menga aytmaysizmi? Xuddi beginada eshityapsiz-da. Nima bo'ldi o'zi? Sen pul olib kelgan kuni Oziq-ovqat do'konimda elektr simlari nosoz bo'lib, muzlatgichlar o'chib qopti. Ertalabgacha mahsulotlarim aynib qopti. Ertalab ko'rilgan zararlarni hisoblab, yomon ahvolga tushib qoldim. O'zi yaqindagina yo'lni narigi betida yangi oziq-ovqat do'koni ochilgan edi. Tezroq nimadir qilib do'konni yangi mahsulotlar bilan to'ldirishim kerak edi. Bo'lmasam yonimdagi do'kon ham oziq-ovqat do'koni. Mijozlarni o'ziga qaratib oladi deb tavakkal qilib katta miqdorda qarz olib do'konni to'ldirdim. Manjurni chaqirdim. Simlarni yangilatdim. 1-2 oyda qarzlarimni uzib ulardan chiqib ketaman deb o'yladim. Xo'p. Ertasiga kim kechak do'konimga soliqchilar kelib o'tiribdi. Qanaqasiga bir vaqtning o'zida hamma do'koningizda ish chapasi ketadi. Aka, nima nazoratni puxta qilmaganmisiz? Puxta qilgandim. Bilmay qoldim, aziz. G'aflat bosib qoldimi?
g'am kelsa qo'shaloq keladi deyishadi-ku. Bu ahvoldan qanday qutulishni, chiqib ketishni bilmayapman. Ertaga kech shuni o'ylayman. Qaniydi. Biror yo'li topilsa. Do'stlarim ham singanimni eshitib o'zlarini olib qochadigan bo'lib qolishdi. Mayli aka. Siqilmang. Muhimi sog'-salomatsiz. Sizga orqa boratdan xiyonat qilib yurganlar bir kun albatta jazosini oladi. Qancha qarzingiz qoldi, shuni ayting. Yuz millionga yaqin. Qayerdan topaman shuncha pulni? Aka. Mana. Mana bu yerda. Rosa 100 million pul. Oling. Bugunoq qarzlaringizdan qutuling. 1-2 kun yaxshilab dam oling. Keyin ishlaringizni qaytadan yo'lga qo'yishni birga o'ylab ko'ramiz. Pulingni qachon qaytarishim kerak? Nima deganingiz? Qachon imkoningiz bo'lsa o'shanda berasiz. Bermasangiz ham mayli. O'tgan safar bo'sh uchastkam bor. Shuni sotaman deganding. Esingda bormi? Endi bir ilojini qilmasang bo'lmaydi uka. Rahmat aziz. Rahmat. Yaxshi ham sen borsan. Aka. Qo'ysangchi. O'z aytgandingiz-ku. Aka uka, mana shunaqa kunda yordam bermasa, qachon yordam beradi degandingiz. Esingizdami? Mana shu yerda o'tirgandik. Esimda.